Qilamiz. Yo, ayting. Hali Abdulla Oripov 1966-yil Qamashi daryoni yoqasida yozganman deyapti-da. Men endi xotiram, men o'lsam pand beradi Rustamjon aynay egizim. Xotirangiz pand bermasin, ha, xotirangiz. Ha, 4 yashar ekansizda. Ayting, nima Gapimni qilmang. Muhabbat qasidasi. Endi bunaqa haligi Abdulla Orif to'plamlarida muhabbat deb yozilganu, lekin Abdulla Orifni именно men xuddi shu alug'a atab yozdim, degan haligi qasida yozdim degan joyi degan joyi bor. Joyi bor. Hayot mendan ayamadi ne'matlarini. Ne istasam berdi doim, hech bir tonmayman quy. Hech bir tonmayman. Faqatgina bir g'am o'rtar yuraklarimni. Men muhabbat taqdirimdan maqtanolmayman. Bolalikdan o'tib men ham bo'y yetib sekin, goho pinhon, goho asov daryoday toshib, bir yosh yigit sevganchalik sevdimu, lekin boshqalardek tole menga bo'lmadi nasib. Ko'ngil shisham bir so'z bilan qolganda darz yeb, qalamimdan ilk marotaba to'kildi g'amlar. Sen bo'lmasang dunyo o'zi menga nadir deb ichdim hatto talay talay she'riy qasamlar. O'tar ekan hamma narsa, yo'q ekan turg'un, hatto sevgi nelargadir bo'larkin taslim. Bugun hayot nimaligin, sevgi yo'rig'i, ey, bari ma'lum, hammasiga yetadi aqlim. Yuragimda sevgi izi topilmas aslo, na bir afsus, na bir afsus, na bir alam chiqmaydi undan. Shoir satrin takrorlayman sekin beparvo: umid qilma, qaytmas endi ketgan to'lqindan. Sokingina bo'lib qolgan yuragim shu chog', o'tirmayman u kunlarni so'kib qoralab. Endi menga baribirdir deyman shu chog', o'zga otash axtaraman hayot oralab. Yolg'iz turib yulduzlarga boqaman gohi, yo o'zimcha tush ko'rishning sirin o'ylayman. Kayfiyatim ko'targanda tushsa nigohim, to'g'ri kelgan har narsani she'r deb kuylayman. Ba'zan uzoq qishloqdagi keksa onamga yuboraman ma'nisi yo'q palapartish xat. Hamma narsa gohi ermak tuyular menga, hamma narsa gohi oson ko'rinar faqat. Ba'zan esa o'z o'zimcha ketaman to'lib, titrayman ham ohanglarni tinglab jimgina. O'rtoqlarim o'rab olar yupatmoq bo'lib: aytgin axir, nima, nima senga yetishmas, nima? Yo'q, yo'q, hayot ayamadi ne'matin mendan. To'rt muchamsoq do'stlarim bor havas qilgudek. Nolimayman na kelajak, na o'tmishimdan. Irodam bor, kelsa agar biror ko'rgulik. Faqatgina bir kuch bordir, faqat ugina zor yig'latar, qilolmadim men unga toqat. Hayotimda chaqnamaysan faqat sengina, toleyimda sen bo'lmading-ku baxtli muhabbat. Kimni qo'msab, kimga sog'inay? Farishtam deb oq yuvu oq taray kimni, kimni laylim, kimni laylim, shirinim deb, baxtim deb atay, hayotim deb cho'qqilarga ko'taray kimni? Yo'q, yo'q, o'tgan muhabbatni qo'msamayman hech. Nima kerak kunni tutish, bo'lmasa uchqun? Nahot endi sevolmasam, nahot endi kech, nahot endi ko'ngil uzsam sevgidan butun? O qalbimga sen ham oshno bo'lsayding sevgim, ayriliqmas visollarni kuylab qolsaydim g'amda, har qanday ayanchni ham ulug'lar edim. Men o'zimni baxtli derdim har qanday damda. Yig'lasamda kular edim mag'rur va oson, sevgim bilan zar berardim har qanday g'amga. Yana qayta sevarmanmi? Oh, gar sevalsam, mayli hayot bor yo'g'ingni tashla yelkamga. Romeoday o'limga ham tayyorman biz, qotilliklar qilay mayli Otello monand. Faqat sen kelgin, faqat sen kelgin, yuraklarimda armon bo'lgan his. Sensiz hayot puch bir narsa, ermak omonat yellar bir nafas to'xtang esishdan. Sarnavo bulbulim, sayramang bir oz Karbalo dashtida yayov kezishdan. Charchab tin oladi-ku endi Fuzuliy ustoz. Dengiz to'lqinlaring urma qirg'oqqa. To'rabekni o'ylariga bermagil xalal. Ustozlar yuragida she'rlar tug'iladi. Dunyoga keladi minglab, minglab g'azal deganday. Bu Rahmat. bu qasidalarni esda tutib aytib kerak. Yo'q-da, yo'q. Yo'q. Bunday gap. Hatto men aytaman, To'rabek xudo. Abdulla Arif rahmatulloh o'zi ham bu she'rni qasidalarni bu akamchalik aytolmaganda. Bitta taklifim bor-da. Mana shunday bir qasida, mana shunday qo'shiqlar, ham jo'rasi, ham kuyovi bitta uka bitta olsin, yaxshi istagan. Yo'q, oladi. Top, top. Qaysi Ukalar masala? aytgan. Yaxshi.